Mashinamisiz? Qiz bola mingan mashina. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Siz bilan gaplashdik. Ha. Mana shu mashina Tracker aytganingizdek. Ko'rib oling. Keyin gaplashamiz. Hop. Ko'rdim salonni. Nima bo'ldi? Yaxshimi? Ko'ngildimi? Mashinaga uncha tushunmayman, yoqqandek bo'ldi. Yoqqanmi? Qanaqa, ma'qulmi? Ma'qul, qancha deysiz endi? Unaqa ja osmondan kelmaydi. Yo'q, ja osmondan kelmayman. Kelishsa endi sizga shu данные larni aytdim, o'zingiz ko'rdingiz. Ertaga tekshirtirib olasiz bemalol. Shu 16 200 sizni mashinangizni 11 minglarga olmoqchiman. Unaqa qilmang. Yo'q. Nimaga? Unaqa Mashinani, yeravermang. yo'q, mashinani kelishtirib qilib beryapman. Qimmat narx emas. Bemalol internetdan ko'rsangiz bo'ladi. Lekin mashinam 11 ming. Unaqa mashina. Yo'q, без люк da mashinangiz, o'shanga kelishtirib aytdim. Hammasini anaqalari bor, medikarlari bor. Ya, tushundim. Hamma narsa o'sha aytganingizdek. Toza mashina. O'shanga, hop, toza ekan. Ko'rdim, просто yuvib qo'y.